Animagi Studio совместно. Svia Studios. И Центр Национал Дейля Сомелиографии представляют Город Колдунов. Oro para quien muestre su valentía. Не все то золото, что блестит. Человечность – самое главное качество. Улар одамларге хадия этилген энг бебахо бойлик. Сценарий авторлары Хуан Игнасио Пенья, Хуан Ибанес ва Хавьер Агира Амалао. Бастакерлер Хосе Балальо, Каэла Дель Рио. Рассом Мануэль Гильямо. Продюсерлер Марио Агреда, Рафаэль Мартин Манс. Режиссер Антонио Наварро. Sen kimsen? Bunda antika olmağını birinci bar uçuratışım. Sen gini mi buldu? Yenge il soğasını ama gendirsen de. Men han. Yeta, men endi hiç kandayı mucize ve erteklerge iş almayım an. Yeni ölgüde korktu bir var deyin. Hoy, biz yine iki saat işleşimiz kiri. Atölyep dokmanı yok, koyduyuz mu? Brother, Anvarçı bezat etken adam ortayına kurs gel etkenini kordu mu? Bugün yer tarağı yapırsak bunu Jimmy'ye zararı tekmez deyip oyladım. Nazarımda hak bolup çıktım. Karin, siz daim yenge il yıldızı sehirli boladı derediz. Bu ahir adli plasmasa bu. Yenen mola derdi. Karayı bolakayın arzuları. Mayli, ertege onu joyga eltib beramiz. Lekin Alfredo, yenge il allaqachon kirib boldi. Endi onu hech kimga keragi yo'q. Bana şu yerde yanglishyapsan. Bayram hali davom etadi. Shuning uchun ham do'konni erta yopdim. Bugungi to'y ayniqsa g'aroyib bo'ladi. Uch sehrgar tuni. Uch sehrgar? Aynan yıldız ularga xazinani yo'l ko'rsatadi. Bu dunyodagi eng g'aroyib voqea. Lekin senga buni qizig'i bo'lmasa kerak. To'g'rimi? Agar unda xazinalar, chiroyli qizlar, yengib o'tish zarur bo'lgan qaroqchilar bo'lsa, ayni muddao bo'ladi. Amayla, unda eshit. Bu juda qadim zamonda bo'lgandi. O'shanda tevarak atrof mutlaqo boshqacha edi. Hamma yerda jodu va qora kuchlar hukmron edi. Lekin ba'zan ochiq ko'ngil sehrgarlar ham uchrab turadi. Ustoz Gaspar, sehr joduni qanday topsa bo'ladi? Jodu? Jodu hamma yerda bor qizalog'im.
Biroq meni maktabimda uni oqilona ishlatishni o'rganasizlar. Aynan shu xislat haqiqiy sehrgarni ba'zi aldamchilardan farqlab turadi. Oltin, oltin. Yana omadim kepadi. Qani endi oltinni ixtiro etsam, orzuim ishalardi. Ma'budalar bunga erisha olasan deb aytishyapti. Otang seni menga shogirdlikka berib yanglishmagan. Lekin ustoz Melxior, oltin nimasi yaxshi? Uni yeb bo'lmasa. Yo, foydali joduni o'rganish. Ana u baland minoradagi zerikarli saboqlardan qiziqarliroq. U yerda bo'rlar ham bor edimi? Ha, ular afsonaviy xazinani qidirib yurishar edi. Afsonaviy xazina? Ha, ular tufayli dunyoning haqiqiy hukmdorini bilib oladi. Oliy hazrat, Misrga qilgan safarimiz omadsiz bo'ldi. Oh, menga xazina kerak. Tiril, u meniki bo'ladi deb va'da bergandi-ku. Menga hamma bo'lish kerak. Bolaligingizdan istagan narsangizni muhayyo qilganman. Xazina ham albatta meniki, ya'ni bizniki bo'ladi. Hozir esa xalqingizga peshvoz chiqayin. Tezroq. Oy yorug'lik. Yol bering oliy maqom, oliy himmat va oliy qudrat hukmdor. Bolalar, yoqimsiz yunduhur maxluqlar. Yulduzlar va burjlarni bilish degani koinot tilida so'zlashmak degani. Bunga faqat buyuk sehrgarlargina erisha oladilar, meni yosh do'stlarim. Así, lo ves? Bordimi? Buni vositasida buyuk sehrgarlar kelajakni bashorat qila oladilar. U yerda bugun kechki ovqatga nima yeyishimiz yozilganmi, ustoz? Yulduzlar o'z yog'dulari ila odamlarni taqdiridan darak beradi. Ularning orzulari qadimgi janglar haqida hikoya qiladilar. Janglar va qahramonlar. Olti. U bor bo'lsa barcha narsa muhayyo bo'ladi. Ha, biroz meva, sabzavot va yulduzlar yog'dusi bo'lsa bas. Tushundingmi? Yaxta jo'ja go'shti ham. Ha, yana bolakaylar ham. Bu bolalar menga tegishli. Sehr jodu uchun tiniq osmon, sabr toqat va idrok zarur. Qara, qanday ajoyib. Yulduzlar inson orzularini ushalishiga sababchi deb aytgandimi? Nihoyat vaqt soati yetdi. Bilimga ega bo'lmoqchimisiz? Bu yo'l mashaqqatli va juda sertashmish. Qunt va mehnat talab etadi. Ha?
Nahotki o'sha. Ha, bilgan edim. Men doim bunga ishonardim. Xo'sh, gapirganlarni o'qib olding? Yo'q. Axir bu koinot belgisi-ku. Buyuk koinotning bashorati. U oltinlar makonidan kelyapti. Nihoyat oltinga ega bo'laman. Ha, oltinga. Rahmat, Baltazar, sen chinakam qahramonsan. Endi sizlar ozodsiz, bolalarni ehtiyot qiling. Aziz o'quvchilarim, xayrlashuv fursati keldi. Meni koinot chorlamoqda. Uy vazifangizni belgilab oling. Zuhro yulduzning bizgacha kelayotgan yog'dulari misolida qo'shni yulduzlar yorug'ligini o'lchash. Tosh, xazina qayerda ekan? Manzilini qanday topish mumkin? Qanday aniq mo'ljal? Bas qil suvlarni tinch qo'y. Agar u yulduz xazinaga olib bormasa-chi? Yaxshi, donolik toshini izlaganim ma'qul. Iltimos, meni tinch qo'y suvlar. Bu qadar o'jar bo'lma. Medas, uyimga qarab tur. Tillaga aylandimi? Chunki Midas, darvoqa bu endi boshqa voqea. Yana omadsizlik, hech kimga ishonch qolmadi. Yo, bunday demoqchi emasdim. Senga ishonishim mumkin, lekin muammolarim shu qadar ko'pki, hamma taqdimga da'vogar. Zudlik bilan xazinani boyitish kerak. Tentak, sen keraksiz joydan qidiryapsan. Chunki men shoshayapman, juda shoshayapman, vaqtim juda tig'iz. Obbo, sabrsiz do'stim ey. Men ko'pdan yulduzlarni kuzatib kelaman. Bugun ular behisob boyliklar haqida so'ylamoqda. Boshqa o'zimizni qiynamaymiz. Tez kunda katta kuch paydo bo'ladi. Uni faqat xazina yordamida bartaraf eta olaman. Asosiysi barcha sening izmingda bo'lmog'i kerak. O'zingni qo'lga ol. Harakat qilaman, durish. Bu yetarli emas. Oliy hazrat, biz to'polonchilardan birini tutib oldik. Barakalla tabiat, birinchi topshiriqni bajarding. Otang Yasol zo'r lashkar boshida. U o'layotganda senga g'amxo'rlik qilishimni so'ragandi. Katta bo'lganingda uni qilichini senga topshirish meni zimmamda edi. Ma, ol. U seniki. Sizdan minnatdorman, oliy hazrat. Xo'sh, demak, u Yasolni o'g'li. U bizga az qochib qoladi. Baruh, Baruh, qara otami qilichi. Irod endi unga loyiq ekanligini aytdi. Nahotki quvonchimga sherik bo'lmasang. Seni ushlab keltirgan tutqunni bugun qatl etishlarini bilasanmi? Yo'q, Irod unday qilmaydi. U adolatli hukmdor. Lekin gunohkor qilmishiga yarasha jazo olishi kerak. Bundaylar bizning dushmanimiz. Azizim Tabiyas, rahm shafqatli bo'l. Otangga son shunday edi. U xalqiga xizmat qilardi. Shuning uchun uni hamma sevardi. Irod bo'lsa faqat o'z nafsiga xizmat qiladi. Otam Irod uchun jonini qurbon qilgan, sen esa uni xotirasini haqorat qilyapsan. O'tinaman Tabiyas, Iroddan ehtiyot bo'l. U yaqinlashgan barcha yerda o'lim hukmron. Siz doim tutqunlarni himoya qilgansiz. Shoh sarbozi sifatida ogohlantiraman. Keyingi safar ustingizdan arz qilaman. Tabiyas, hali aqling hech narsaga yetmaydi. Tengdoshlaring allaqachon o'z yo'lini topib olgan. Irod unga qanday jazo belgiladi?
U o'limga mahkum. Qanajam, men nechtanligimizni bilishim kerak. Saflaning. Ey sen barzanga, qana sanab chiq. Hozir. O'n, yigirma, o'ttiz, qirq yarim, o'n yetti, o'n ikki, sakson yarim. Sakson yarim? Shahar uchun yetarli. Diqqat bilan meni eshiting. Yarmimiz dushmanni yarmiga hujum qilamiz. Ikkinchi yarmimiz pistirmada o'tirib boshqa yarmimizni kutib turamiz. Keyin birinchi yarmimiz ikkinchi yarmimizga hujum qiladi. O'sha vaqtda ikkinchi yarmi birinchi yarmiga tashlanadi. Tushunarlimi? Mumkinmi? Demak, birinchi va ikkinchi yarmiga bizni birinchi yarmimiz hujum qiladimi? Shunday? Galva, sen hech narsani tushunmabsan. Bo'ronini yomon ko'raman. Nazarimda sahroni yarmini yutib yuborgandayman. Meni ismim Sara. To'da boshlig'iman. Menga qo'shilish istagingiz bormi? Qani ortimdan olg'a. Sizlar harbiylarga o'xshamaysiz. Adashdim. Yangi baliq sahro ne'mati kelib qoling. Gilamlar, haqiqiy ipak gilamlari. Ko'kat bor, sotaman, o'chataman. 10 tuya, 1 tuyaning bahosiga 3 oyga kafolati bor. Ziravorlar, piyoz, uzum, qulumlay, meva. Oh, mazasi til yorar bo'pti. Qanday ajoyib. Qanday g'aroyib jodu? Kechiring meni, iltimos. Kechiring. Bu qanday mato ekan-a? Voy, qaray, judayam yaxshi ekan. Marhamat, tatib ko'ring. Yo'q, ovqatdan zaharlanish meni rejamga kirmaydi. Qiziq, e'tibor beringga, soyangiz biroz antiqaromi? Ya'ni yodimdan chiqdi. Bu omadsiz afsungarlik natijasi, balki hammasiga tovuq tuxumi sababchidir. Nazarimda siz jodugarsiz. To'g'ri topdingiz. Men mashhur sehrgarman. Sizni do'stim deb atasam maylimi? Qarshi emasmisiz? Ha, qarshiman. Tashakkur do'stim. Sizga bir sirni ochay. Men dunyoni bu og'loq joyiga faqat afsungarlik tufayli keldim. Meni sehrli yulduz yo'lga chorladi. Chorladi, bo'lishi mumkin emas. Bilaman, bunaqasi hammaga ham nasib etavermaydi. Men omadli sehrgarman. Nimalar bo'lyapti? Bu masxaraboz ko'z boylovchini ham xuddi meni chorlagan yulduz yo'lga boshlabdimi? Faqat uni emas. Nima? Sen kim bo'lasan? Ismim Baltazar. Men olis Nubiyadan keldim. Xuddi siz izlagan narsani qidiryapman. Shunday deng, uchalamizni bir yulduz yetaklamoqda. Sizlarni anchadan beri kutib turibman. Men Melchorman. Melchor, nur hukmdori demak. Ha, bu aynan shunday. To'g'ri topdingiz, to'g'ri. Nur hukmdori? Kim o'ylabdi deysiz? Men buyuk Gasparman. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Gaspar koinot quyoshi demakdir. Bu belgi yo'lga tushish kerak. Bu Galvarsiyani fil narasini namoyish etdi. Hamma bizni borayotganimizni bilib bo'ldi.
Qo'qistan hujum qilish haqida gap bo'lishi mumkin emas. Mayli, reja asosida harakat qilamiz. Bolamdan tort. Aristofils, qayerdasan? Aristofilis mana bu mu? Aristofilis. Qaroqchilardan xalos etganingiz uchun rahmat. Men saraman. Oho, uchrashganimdan xursandman. Ulfiya. Bu Sapsar, yo'q, Gaspar. U esa Baltazar. Hammamiz sehrli yulduz ortidan. Voy. Tuya izlab. Ha, tuya izlab. Nima? Tuya izlab? U shunchaki hasillashdi. Qaroqchilarni boplab adabini berdingizda. Bilasizmi, men anavi mechkay irod bilan jang qilmoqchiman, lashkar to'playapman. Istasangiz menga qo'shiling. Albatta, balki generalligisan bordir. Ha, bu men. Kelinglar, vaqtni behuda ketkazmaylik, yo'lga tushamiz. Xafa bo'lma, qizaloq. Biz bir muhim ishni boshlab qo'yganmiz. Men qizaloq emasman. Ish dedingizmi? Ha, xazina topish. Xazina tilla vodiysida joylashgan. Jim, bu o'ta maxfiy. Siz bilan borsam maylimi? Afsuski mumkin emas. Sizga bu yerlarni yaxshi biladigan hamroh kerak. Men sizlarga og'irligim tushmaydi. Bu qandaydir maynavochilik. Bitta mechka, general qizaloq, yana kim bizga sherik bo'ladi? Xo'sh, kim? Avlodlar meni naqadar buyuk bo'lganimni ko'rishadi. Hukmdorim, uch sehrgar xazinani topish uchun birlashishdi. Ular shahrimizga yaqinlashib kelishmoqda. Nima? Xazina? Xazina o'zingizga ham kerak. Ularni yo'q qiling. Yo, ularni o'ldirma. Ularga do'st tutin. Chunki faqatgina ular bizni qidirayotgan xazinaga olib bora oladi. Darvoqani u go'dak tabiatini meni xufiyaxonamga olib keling. Sizlar uyni oldiga bora olmaysiz. Axir bu yerga nega kelganingizni bilsa sizni tirik qo'ymaydi. Bu xavfli. Uni iblisni malayi deyishadi. Faqat shu yetmay turuvdi. Buni senda ortiqcha. Sara, Sara, aziza. Irod iblisga xizmat qilmaydi. Axir u bunyod qilgan mana bu shaharga qara. Ishon, u yaxshi odam. Shunday bo'lishi ham mumkin-ku. Iltimos, gapimga quloq soling. Sara, bizni bu yerga yulduz boshlab keldi. Saroyga albatta borishimiz kerak. Hatto kechayon ham u yerni chetlab o'tadi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Demak, sehrli xazinani izlayapsizlar. Uni men ham izlab yurimman. Ha, shunday. Topgach, uni kambag'allarga ulashib bermoqchiman. Ularni baxtiyor ko'rish hayotim mazmuniga aylangan. Sizni doimo boxabar qilib turamiz. Oliy hazrat bizni olis yo'l chorlamoqda. Sizlarga nazar tushgan.
Hecham bunchalik beo'xshov hukmdorni ko'rmagandim. U ulkan qurbaqaga o'xshaydi. Irod qo'g'irchoq uni yovuz kuch boshqaradi. Aytgandim ku, omon qolganingizga xursand bo'ling. Meni kechiring, kechiring. Kechiring. Yo'q, biram pesona qaytdim. Tushunmadim. Qayerga bunchalik shoshamiz? Shoh bizga ziyofat bermoqchi edi. Qiziq, oltin vodiy haqida churq etmadi, ha? Quloq sol, Melkior. Dunyoda hamma ish ham oson hal bo'lavermaydi. Ulkan sinovlarga tayyor turishimiz kerak. Ey, meni tayog'im. Siz? Bo'ladi. Axir ortiqcha qo'rquv ko'tarmay, bu yerga boshlab keling deb aytgandim-ku. Va'da beraman. Keyingi gal albatta shunday qilamiz. Rahmat. Barakalla, bora qolinglar. Ketdik. Iltimos. Ortimdan yuringlar. Sizlar uchun muhim gapim bor. Meni ismim Baruh. Sizni saroy ayyonlardan biri deb o'ylabmiz. Ha, o'sha yerda bo'lsam odamlarga ko'proq foydam tegadi. Ko'p yillar ajdodlarim u yerda xizmat qilib, sir asrorlarni saqlaganmiz. Xavotirlanmang, u biz bilan. Sizni saroyda ko'rdim-u, ko'p narsani anglab yetdim. Ismlaringiz xazina topishga ko'maklashuvchi qadimiy qo'lyozmada ham bor. Qadimiy qo'lyozma, demak xazina mavjud. Ha. Bu shunchaki afsona emas. Mana ko'ring. Ko'rdingmi? Aytgandim-ku, oltin qidirib ketyapmiz deb. Bu xazinaning paydo bo'lishi juda qadim zamonga borib taqaladi. U yulduzlar mehrobi deb nomlanadi. Ashter minorasida saqlangan. Uni ko'plar topmoqchi bo'lishgan. Xazina shu shahar aholisiga tegishli, biroq uni faqat sizlar topa olasiz. Xazinani topish egalariga topshirish sizning burchingizdir. Bu Dria, Irodning yovuz jodugari. U nihoyatda qudratli. Vaqtni boy bermay, yulduz ko'rsatgan manzil tomon yurib. U sizni xazinaga olib boradi. Maldita senga ikkinchi bor meni sezib qolishi. Hushyorligini qara. Buenos reflejos. Nah, boshimiz olaydi diya. Dria, bugun qo'rqinchli tush ko'rdim. Taxtimga yalang oyoqlar o'tirib olib, shoh bo'lishni xohlayman, shoh bo'laman deb ashula aytganmish. Ha, ashula. Bugun seni aljirashini eshitish uchun vaqtim yo'q. Degilini bu yerga chaqirding. Seni maxsus topshiriq kutyapti. Doimo senga ko'maklashib turaman. Sen ko'rib turgan narsalarni men ham ko'rib turaman. Bu sehrli tumor. Uni hech kim sezmaydi, hech kim. Yasonni o'g'li ekanligini amalda isbotla. Biroq jonimga tegingki. Ey, vosotros! Ey, senlar, qani to'xtalaring. Ikki guruhga bo'linamiz. Tendremos que separarnos. Sharti darvoza oldida uchrashamiz. Buyoqqa, buyoqqa. Tezroq, shoshiling. Tezroq bo'lsangizchi. Dunyoni yo'qdan unutma.
Onu yengil yarala. Şunda şanslı bo'ladi. Tabiyas deganlar sen ekansan-da. Sen ham Irodga qarshi bosh ko'tarding. Unchalik qattiq bo'lash kerakmidi? Nega baqirasan? Axir bu bor yo'g'i og'riq. Agar unga chiday olmasang, askar bo'lishdan nima? Bundan kuchli og'riqqa ham dosh bera olaman. Lekin urush o'ynaydigan qizaloqlarga toqatim yo'q. Millionlar ichra bir yulduz. Omadimiz bor ekan. Sen bizi judayam qiynab yubording. Kechiring, ataylab qilmadim. Yalvarsan. Qaray, bu yerga kech nima yozilmagan. Chanqoqni qondira olmaydigan suv. Hosil bermaydigan yer. Qorishib ketgan yulduz va toshlar. Bu Kayin. O'lik dengizdagi tuz shahri. Ha, qo'l yozma unga ishora qilyapti. Tuz shahri dedingmi? Uni bizga nima keragi bor? Chindan ham o'sha yerga borishimiz kerakmi? Xo'sh, navqiro askarimiz qalay uni o'ldirib qo'ymadingmi? Uch kishi deb shuncha odam ora bo'lganini endi ko'rishim. Sen dam olishing kerak. Oldinda mashaqqatli yo'l turibdi. Ortiq kutib tura olmaymiz, demak seni qoldirib ketishga to'g'ri keladi. Lekin u hayotimizni asrab qoldi-ku. Otan Yason xalqparvar edi. U odamlarga xizmat qildi va ularni mehriga sazovor bo'ldi. U bizni deb o'z jonini garovga qo'ydi. Agar xohlasa biz bilan borishi mumkin. Rozimisizlar? Ikki ovoz bir ovozga qarshi. Bir kishi bitta ovoz, bu juda kulgili. Nima, meni ovozim ana ulanda o'ri ovozi bilan teng kuchga egami? Bir daqiqa. Men xuddi senday tanlanganlardanman. Hozir sen soqchilikka tayinlanding. Albatta, tun bo'yi poylaqchi bo'laman. Hammiga qoqmayman ham. Yordam bering! Hujum qilishdi, yordam! Hozir duoni topaman. Ha, kitobim qani? Kitobim qani? Qoyil, urib tushirdim. Yana qo'yinglar. O'sha qo'l yozma meniki bo'lishi kerak. Bu jodugarlar men o'ylagandan kuchliroq ekan. Ularning sayohati poyoniga yetish kerak. Bu safar sen menga ko'maklashasan. O'yinchoqlarni qo'yib, foydali ish bilan shug'ullanish vaqti keldi. Tushunmayapman. Ularga o'z qudratingni nega namoyish etmayapsan? Har narsani o'z vaqti bor. Bahaybat mahluk hujum qildi. Keyin birdan g'oyib bo'ldi. A, bu bor yo'g'i tush. Ajoyib ertak, Melchior. Menga juda yoqdi. Biroq bu haqiqat. Qarang. Qora afsun. Nega hadeb ortda qolaverasan? Rahmat. Men kabi kurashaversang bunga ko'nikib qolar ekansan. Nimaga qodir ekaningni bir ko'rsak edi. Bu nima? Sudraluvchi jonivor. Juda mazali. Meni zaharlamoqchimisan? Yarador bo'lganim kammi? Bemani qilg'ilaringdan charchadim, tushundingmi? Charchadim. Ularni ola qarg'a jarligi orqali olib o't. Fikrlashib olsak. Men niyatingizni bilib olmoqchiman. Nima uchun bu gapni biz bilan borishdan avval so'ramading? Senga hammasini boshdan so'ylab beraman. Bir kuni men qorong'u tunda yulduzlarni kuzatgandim.
Şunda menga vahiy keldi. Unda yer quyosh atrofida aylanayotganini bilib oldim. Keyin men gapiradigan gapni top olmagach, odam har xil bo'lmag'ur narsalarni to'qib chiqaradi. Quyosh yer atrofida aylanadi. Buni hatto eng omi o'quvchilar ham bilishadi. Yanglishyapsan, Gaspar. Agar quyosh yer atrofida aylanganida boshimiz chirpirak bo'lib aylangan bo'lardi. Men esa quyosh yer atrofida aylanadi deyapman. Yer quyosh atrofida aylanadi. Bo'lma xur safsata. Ha, yer quyosh atrofida aylanadi. Senga yana qaytarib aytaman, quyosh yer atrofida. Yo, yo, yo. Yer quyosh atrofida aylanadi. Bu isbotlangan narsa. Yo, baribir ishonmayman, yer quyosh atrofida aylanadi. Yetar. Ortiq bunga vaqt sarflash istamayman. Sen o'char va o'zbilarmon eshaysan. To'xtanglar. Biz mana bu yo'l bilan ketishimiz kerak. U bizni to'g'ri quyosh shahriga olib boradi. Nahotki. Qisqa yo'l mana bu bo'ladi. Nimalar deyapsan? Aksincha. Undan tashqari bu yo'lda qaroqchilar urchib yotibdi. Qaroqchilar shu yerda. Birinchi yarmimiz ikkinchi yarmiga hujum qiladi. Tushunarlimi? Shu yo'ldan ketamiz. Nimadir eshitdingmi? Sarhatsiz koinot. Axir bu qora nuqtalar-ku. Ko'mira ko'rma. Suv juda sovuq. Salom aziz do'stlarim. Salomlar bo'lsin. Yuzing menga tanish ko'rinyapti. Qo'lyozma, kimma qo'lida? Bu baribir emas. Ko'katlarga nima deysiz? Darbadarlik shu yerda tugaymi? Yo'q, acaba aquí. U yoqiga biz siz bormoqchimisiz? Aynan shuning uchun keldim. Rahmat, do'stim. Sayohatingizda shu yerda nuqta qo'yiladi. Berekel, dam ol. To'polonga nima kerak bor? Trial! O'g'rilik yomon illat. Bo'ldi. Qiya pasado. Bu yerga qanday kelib qoldik? Trial, sal bo'lmasa hammamiz nobud bo'lardik. Melchior, u yerda o'rama hosil bo'ldi, sen hayotimizni saqlab qolding. O'rama? Men o'lguday shundan qo'rqaman. Nazarimda sen tush ko'rgansan. Demak, bu to'g'ri yo'l, shunaqami? Men o'ylovdimki, hayajonlanma. Ha, shu yo'l bilan senga befarq emasligini bildirmoqchi. Bu sen aybing emas. Yo'q, yo'q albatta. Orzuimiz endi ushalaydigani deya, sen hammasini barbod qilding, Galvars. Kechir, kechir. Men qo'rqib ketdim. O'zini qo'lga ol. Bo'lmasa hech nimaga erisha olmaymiz. Endi ularni yengish qiyin bo'ladi. Hamma umid Tobiasdan. Tobias? Tobias senga ko'maklashyaptimi? Ha, Tobias. Sen o'quvchi, bizga juda ham asqotyapti. Ular Tobiasga to'la ishonishadi.
Сара, Тобиас, попробуйте найти воду. Пойдем, шевелись. Съешьте плод с дерева из старого сада и постарайтесь открыть его секрет. Смотри, пещера, там может быть родник. Кажется, мы заблудились. Когда я была маленькой, нескольким рабам удалось бежать с такого же рудника. Только им тогда хватило смелости восстать против жестокого тирана. Они были из моей деревни. Ирод решил наказать непокорных. Я спряталась и все видела. Он приказал казнить всех жителей деревни. Там были и мои родители. Отец Моэн отказался выполнять приказ, но Ирод убил его. Он не пожалел даже своего лучшего военачальника. Как его звали? Его звали Ангел! Сара! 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 О, Сара, бечора, кызыл ахак! Yığı bilan unga ko'mak bera olmaysan. Buni Baltazarning tuyg'usi deyish mumkin. U aniq chayomidi? Ha. Bu juda jiddiy. Realmi? To'xtashimiz mumkin emas. Belgini qidirish kerak. Utsal ketadi. Aytilganki, qari daraxtni mevasidan tatib ko'rib sirni ochishga urinib ko'ring, lekin bu yerda daraxt ko'rinmaydi. Bog'larda odatda nima bo'ladi? Bog'larda gullar bo'ladi, daraxtlar. O'ylab ko'rib topishga urining, axir. Yana mevalar bo'ladi. Ha, mevalar. Daraxt topildi, yashavor Melchior. Tobiasga xabar berish kerak. Ular daraxtni topishdi. Xazinaga kim kira oladi? Unga faqat pok yurakli kishilargina kira oladilar. Sara, g'orda Irod o'z lashkar boshchisini o'ldirgan deb aytding. Bu qanday sodir bo'lgan edi? U Irodning buyrug'ini bajarmadi va o'z jonini qurbon qildi. Uning ismi nima edi? Yason. Yordam bering! Qanday gap? Ortiq chidolmayman. Yordam bering. Yordam.
Hazina! Hazina qayerdaligini bilaman! Bir kırışımız gene mi? Unutma sen tanlangan insanlardansan. Sara, beni eşitirsen mi? Uzun dikeli boşladım. Bu joy sihirli iken. Unga g'amxo'rlik qil. O'zingni tanitsang bo'lardi. Shunday qilib taqdir bizni chorlamoqda. Voy jonim ey. Seni kudretim haqida butun olam bilib qo'ysan. Tez orada olam aro katta o'zgarish bo'ladi. Yovuzlik kuchlari o'z xo'jayiningiz yoniga keling. Dunyoni qamrab oling. Boy sunmaganlarning bari qo'rquvdan qaltirasin. Ko'kda quyosh g'oyib bo'lgach, hamma meni qudratimga guvoh bo'ladi. Odamlarga berilgan bebaho boylik. Biz xazinani topdik. Endi qahramonlarmiz. Balki uyga qayta qolarmiz. Nazarimda muz juda ham yupqa. Buni kuchaytiraman. Nima? Nahot kuchimni yo'qotgan bo'lsam. Ajoyib. Agar kuchda qolgan bo'lsang, borib dam ol. Oyoq tagida o'ralashma. Kitobimizning 125-chi sahifasida shunday yozilgan. Qochdik bu yerdan. Sovuqni o'rgida yomon ko'raman. Axir, pingvin emasman-ku. Bu tovushlarni sizlar ham eshityapsizmi? Ha, eshityapsizmi? Tovushingdan muz qoyalar larzaga kelyapti. Ovozingni o'chir. Shovqin solmang, jingina o'ldirmoqchimisan? Bo'rilarmi? Birga bo'lishimiz kerak. Bu tirik qolishning yagona yo'li. Ko'rinishing ancha yaxshi. Bu joy xosiyatli ekan. Sara, men senga men istardimki o'ylab olishim kerak. Yes. Yes, yes, boy. Hassam, ushlab oling. Kuch
Küçüm yetmeyip de milkiyor burnuma kısınki. Yordan bir. Yahut ah. Nahat ki hamasi menge bağlıq bolsa ya. Büyük milkiyor ge. Men korkutmam mı? Ya. Men tanlangan bandaman. Şunarlı mı? Akıl babar kımaydı, borularga kichkina pichoqcha bilan tashlandin ya? 500'da. Ya, ular kamida 500'da idi. Men bir o'zimdim, shu payt boshlanib ketdi. Unisi, keyin bunisini. Keyin bunisini. Keyin bunisini. Ana mana shunaqa. Hey. Tobias, nima bo'ldi? Şu yerde kalsan, eğer koran uçsa bina giderken. Donolik, omadning doyasi. Olga, olga do'stlarim. Agar char bo'lsa, uni saqlab o'tamiz. Bu nima ekan? Dushta odamcha. Ha, qiziq. Mazasi qanday ekan? Bizdan nima istaysan? Ha, qanday yaxshi. Qo'lim muzlab turgandi. Rahmat senga. Rahmat. Rahmat. Baqalo juda hazilkash ekanmi? Bu yaxshi. Hozir men ham hazillashaman. Senga nima kerak? Agar savolimga javob bera olmasangiz, bilib olasiz. Avval va paydo bo'lgan tovuqmi yo tuxummi? Kechirasiz, men bilmayman. Haydavachilik qilma, buyuk sehrgarlarga mos savollaringdan ber. Juda yaxshi. Buyuk Gasparga savol oson tuyuldimi? Unda boshqasini eshit. Javobi faqat bitta bo'lishi mumkin. Yo'qsa sizlarni kuydirib kul qilaman. Vaqtingiz ham oz. Shunday qilib quyosh yer atrofida aylanadimi yoki yer quyosh atrofidami? Qani javob bering. Javob. Bizda faqat bitta imkoniyat bor, adashishga haqqimiz yo'q. Quyosh atrofida aylanadi. Ko'rdingmi, Kaspar? Ba'zan boshqalar ham haq bo'lishadi. Kim ular? Irod va uning yovuz kuchlari. Bizni bu yerdaligimizni qayerdan bilishibdi? Ruhiyatni ko'taruvchi quvonch. Bu yerda nima bo'layotganini menga tushuntirib bering. Buni xonada o'tib olgach bila olamiz. Yo'q. Axir biz zo'rlar ichra zo'rmiz. Men oldinda, sen esa oxirda borasan. Hozirgacha bu qo'l kelyotganda. Mayli, mendan tashlanmanglar. Yura qol. Ularga yordam bera olmaymiz. Qizaloq, qo'rqma. Yo'q, Melkior. Yo'q. Yo'q. No. Baltazar, bizga yordam ber, Baltazar. Oh, meni baqalo do'stim, bizni juda qo'rqitib yubording-da. Mayli, ko'ngilni o'ksitadigan harakat qilma. Baltazarning ko'z yoshlari. Biz bunga arzirmikimiz? Mayli. Baribir rahmat senga. Katta rahmat. Yig'ladingmi? Ha, yig'ladim. Aql bovar qilmaydi.
Sihirgarlarni ogohlantirish kerak. Ketdik. Sinovlardan o'tdingiz. Xazinani odamlarga yetkazib berishga loyiq ekansiz. Botirliging evaziga Melchior senga oltin tuhfa etiladi. Sabr qanoating tufayli Gaspar senga omad hadya etiladi. Mehr to'la qalbing tufayli Baltazar senga baxt ato etiladi. Lekin sizlarni yana bir sinov kutmoqda. U eng murakkab sinov. Zero hamma ham kichik zarra katta tog'ni parchalab yubora olishiga ishonavermaydi. Ushlab olishibdi. Sara bilan Tobias qayerda? Berkinib olishgandir-da. Bu shit menga yoqmayapti-da. Achigan baliqnikida. Ham achigan baliqni. Bu oltin g'u. Dirya! Ehtiyat bol, birer taklif var mı? Ularni yanchib tashla! Ah!
bilan go'yo bir umr shug'ullangandaymiz. Men kutgandan ham yaxshi jang qilar ekansan. Unga bas kela olmaymiz. Tashvishlanma, seni o'zim davolayman. Yo'q, o'tgan galgi siyeta. Mende hiç kaçan bunda şerik boğma gendi. Mende ise şerik umuman boğma gendi. Siz kaçıp git yaptı. Dua. Duanı tapışın gerek. Hayırdıydı ya. Sihirli cüceler onu oğuz halktan gizlen uğravalıyım. Bu ahri gimkaniya. Yıldız nimadiganini eslang. Hamma ham kichik zarra katta tog'ni har shara yubora olishiga ishonavermaydi. Botirlik erishib biroz qo'pol bo'lib ketding, Melkior. G'alaba qildik deb o'yladingizmi? Xazina yoki cholning hayoti? Tabiat seni sehrlashgan. Hoziroq baruhni qo'yib yubor. Menga xiyonat qildingmi? Senga otalik qilgan zotga ya? Tabi, u nima deyapti? Voy, unga kimligimni aytmaganmi deding? Tabiasi o'zgardi. Yana bir qadam, va u o'ladi. Voy, Iro, bu odatdan emas. Sen axir ko'p g'alaba qozongansan, endi bizni galamiz. Biz seni o'ldirdik, o'ylab ko'r. Endi nima bo'ladi? O'zgarni yaxshi ololmadim. Yo'q. Algin bas kerak bo'lsa, xohlovchilar bormi? Xazinani menga bering. Tobias, menga qara. Bunday qila olmaysan. Ha, sen otamni o'ldirding. Petraisyon no! Tobias, yo. Tobias otang bunday qilmagan bo'lardi. Baltazar, uni qutqarib qola olasanmi? Sara, men o'limni yengishga qodir emasman. O'ldi. Qizim, men o'lmadim. Bu oltin, oltin meni hayotimni saqlab qoldi. Unga doim ishonardim. Melkior yoqdi hukmdori. Un rey bribón y axlab adabini berish kerak. Uni qo'yib yuboramizmi? Nima uchun? Dryalsiz u qo'rqinchli emas. Uni olchoqligi va g'azabi mahv etadi.
Topşırımını uddalaganlari tufayli u jodugar tegishli mukofotini oldi. Bu orzularni ushaltira olish xislati edi. O'sha vaqtlardan beri har sehrli oqshomda ular yer yuzi bo'ylab sayohat qilib barcha bolalarga sovg'alar ulashadilar. Agar sen ham aqlli bolakay bo'lsang, senga ham ulashadilar. Ishonchim komil. Menga hammi? Ha, faqat bunga ishonish kerak. Voy! Jim. Axir ataylab qilmadim-ku. Thank you.
Thank you.